Nemoni izlab multfilmdagi baliq aslida noodatiy baliq ekanini bilarmidingiz? O'zbek nom qo'yishimiz kerakmi? Juda yaxshi. Unda mana bu yarimsini kichkina Marlin, qolgan yarimni esa kichkina Coral deb ataymiz. Menga esa Nemo yoqadi. Nemo, yaxshi. Unda bittasini Nemo deb ataymiz. Obuna bo'ling. Hozir sizlar bilan masxaraboz baliq haqida gaplashamiz. Ular marjon qoyalarida dengiz animallari, zaharli mavjudotlar bilan tandemda yashaydi, lekin ularga zahar ta'sir qilmaydi. Uni xuddi zirh vazifasida foydalanadi. Erkak baliq urg'ochiga aylanishi mumkin. Ha, ular jinsni o'zgartira oladi. Guruhda eng kattasi urg'ochi. Agar u o'lsa, guruhdagi eng katta erkak urg'ochiga aylanadi. Erkak baliq tuxumlarni himoya qiladi, ularni tozalaydi va kislorod bilan ta'minlaydi. Hozir marjon qoyalar kamayib ketgan, ekotizm buzilish oqibatida ularning ko'payishi uchun xavf paydo bo'lgan. Nemo multfilmda ham shunday muammolar ko'tarilgan. Agar biz tabiatga e'tiborli bo'lmasak yoki zarar yetkazishdan tiyilmasak, oqibatlari juda qo'rqinchli bo'lishi mumkin.